Hozir bizni zamonamizda Alloh uchun degan so'z judayam moda so'zga aylangan. Ya'ni oddiy bir arzimas so'zlarga shu so'zni qo'shib ishlatish go'yoki insonlarni ishonchli inson ekanligini tasdiqlaydigandek, go'yoki Allohni bahonasida inson o'zini ishonchli inson ekanligini tasdiqlab oladi. Aslida esa bu so'z insonga judayam katta mas'uliyat yuklaydi va bu so'z aziz so'z hisoblanadi. Hamma yerda ham bu so'zni ishlatish joiz emas deb bilaman. Bu mani fikrim. Imom Ahmaddan so'rashganida, shuncha yil yodlagan hadislaringiz Alloh uchunmi deb so'rashganida, Imom Ahmad bir oz sukut saqlab javob bergan ekanlar. Ya'ni Alloh uchun qilinadigan ishlar bu juda ham ulug' ishlar, buyuk ishlar deb javob bergan ekanlar. Bugungi kunda qaysidir erkak bir ayolni ishonchiga kiradigan bo'lsa ham bu so'zni ishlatadi. Ya'ni sizni Alloh uchun yaxshi ko'rib qoldim deydi. Yoki bir ayol bir erkakka turmushga chiqadigan bo'lsa, sizni Alloh yo'lida yaxshi ko'raman yoki Alloh yo'lida siz ayolingiz bo'laman deydi. Albatta, bu so'zni aytgandan keyin, ya'ni Alloh uchun sizni yaxshi ko'raman degan inson bir kuni kelib, Alloh uchun ajrala olishini ham bilish kerak va bunga tayyor bo'lish kerak. Ya'ni ajrashgan paytida norozi bo'lmaslik kerak. Ha, Alloh uchun yaxshi ko'rgan edim. Alloh uchun berib yuborishga ham tayyorman deish kerak. Qachonki inson Alloh uchun qo'yib yubora olsa, bir insondan Alloh uchun voz kecha olsa yoki ayrila olsa o'sha insondan yoki o'sha Alloh yo'lida o'sha insonni ehson qilsa, ya'ni kimgadir berib yuborsa ham bu ham ehson hisoblanadi. Masalan, yaxshi ko'rgan insoningizni kimgadir berib yuborishingiz bu ham ehson hisoblanadi. Agar sizni Alloh yo'lida yaxshi ko'rgan bo'lsangiz, Alloh yo'lida seni qo'yib yubordim deyishingiz ham mana shu go'zal va aziz so'zni haqiqiy isboti deb bilaman. Masalan, Ibrohim alayhissalom o'g'illarini juda ham yaxshi ko'rganlar, lekin Alloh buyurgani uchun Alloh yo'lida o'g'illarini ham qurbon qilishga tayyor bo'lganlar. Buni ko'pchilik biladi bu voqeani. Lekin Alloh sinagan Ibrohim alayhissalomni muhabbatlarini sinagan. Ya'ni muhabbat, sevgi turlicha. Buni hammamiz bilamiz. Farzandlarga bo'lgan muhabbat o'zgacha, turmushdagi erkak va ayol sevgisi boshqa, Allohga bo'lgan sevgi yana boshqa. Lekin baribir ham Alloh shunday bo'lsa-da sinadi. To'g'rimi? Chunki Alloh bizni doim mana shu sevgi ustida sinar ekan. Lekin baribir mana shu sevgi oshib ketmaslik kerak. Mana shu sevgi darajasi Allohnikidan oshib ketmaslik kerak. Kimga bo'lishidan qat'iy nazar, bu sevgi Allohni sevishlik darajasidan oshib ketsa bo'ldi. O'sha sevgi ustida sinalar ekanmiz biz. Aynan o'sha sevgi, o'sha sevikli insonimizni yo'qotar ekanmiz. Shuning uchun sevgi masalasida me'yori bilishimiz kerak ekan. Ana shu me'yordan, chegaradan o'tib ketmasligimiz kerak ekan. Biz ayollar his-tuyg'ularga juda ham beriluvchan bo'lamiz, albatta. Va sevib qolamiz. Ishonamiz, juda ham ishonuvchan bo'lamiz, aldanishimiz oson. Bugun ham o'z hayotimdan juda ham bir ta'sirli hikoyani gapirib bermoqchiman. Albatta, buni ibrat uchun gapirib beraman, lekin YouTube kanalimda ayrim qizlar o'zimni xatolarimdan, kamchiliklarimni gapirib berishimdan foydalanib, meni yerga uradigan izohlar ham qoldirishyapti. Albatta, bu xatolarni ibrat bo'lishi uchun gapiryapman. Aslida buni ham hamma ham gapirib chiqishga qodir emas. Ba'zilar uyalsa, ba'zilarni kibri yo'l qo'ymaydi bunga. Lekin buni men ibrat uchun gapiryapman. Menda shunday videolarim ko'p, ya'ni baxtli hayotimni ko'rsatgan kunlarim ko'p bo'lgan.
qanday yutuqlarga erishganim haqida gapirganim, farzandlarim yutuqlari, aynan baxtli hayotimni ko'rsatib gapirib bergan videolarim ko'p bo'lgani uchun ham bunday videolarimga ko'z tegib, oilamga ko'z tegib qolishini xohlamayman. Shu uchun ham ora-orada xatolarimdan gapirib, kibrimni charxlab turish istayman, ya'ni kamtar bo'lish xohlayman. Hayotda hammasini o'zim qildim emas, balki Allohning taqdiri bo'lgani uchun mana shu taqdir orqali bo'layotganini bu ishlarni xatolar qilishdan qo'rqmaslik kerak. Mana shu xatolar bizni rivojlanishimizni, bizni o'sha haqiqiy go'zal hayotga yetaklashini ko'rsatib bermoqchiman. Shuning uchun gapirib beryapman. Buni kimdir dastak qilib olib, meni yerga urishi yoki kamsitishi uchun emas. Qolaversa, juda ham ko'p blogerlar bor, vloggerlar bor. Ularni videolaridan yoki sahifasidan ajralib turish maqsadida, ya'ni tabiiy o'sha bir sizni bir yaqin dugonangiz kabi, bir o'zimni bir 50 mingta obunachisi bor, bir qandaydir o'zidan kimmidir yasab olgan bloger emas, oddiy bir siz kabi bir oddiy ayol sifatida yoningizda o'tirib siz bilan gaplashgandek bo'lishni xohlayman. Maqsadim shu, siz kabi oddiy ayolman men ham. Hech qanaqa o'zimdan kimidir yasab olishni istamayman. Shuning uchun keyin yana o'sha gapirib berayotgan hamma voqealar, hikoyalarim boricha gapirganman. Shu yerda eslatib o'taman, had masalasi. Haddingiz darajasini har doim o'lchab yuring. Ya'ni chegarangiz darajasini, masalan, oshib ham ketmang, tushib ham ketmang. Masalan, kibrga berilib, rosa o'zingiz haqingizda gapirib, o'zingiz yaxshi fazilatlaringizni ko'p gapirib ko'rsatyapsizmi? Xatolaringizni ham, kamchiliklaringizni ham bir shunaqa hayotingizda bir qiziqarli yoki bir g'alati hodisalarni ham orada gapirib o'tsangiz, o'sha me'yorga tushingiz, ya'ni me'yorda, xalqi ichida, odamlarning ichida nima baxtli hayot kechirishingizga yordam beradi. Ya'ni yerga ham urvormang o'zingizni. Juda ham bir o'zingizni kamsitib, "Men shunaqaman, men undoman, bundoman" deb o'zingizni ayblab, juda ham yerga urmang. Yoki kibrga berilib osmonga ham chiqib ketmang. Shunda siz umuman jamiyatda hurmatli inson bo'lasiz. Hurmatingizni yo'qotmaysiz hech qachon. Me'yorda yurasiz. Bu nafaqat o'sha jamiyat, ya'ni ovsiniz bo'ladimi, opa singillaringiz bo'ladimi, o'sha qaynona uyidagi kim bo'lishidan qat'i nazar, o'sha umuman dugonalarmi, hammani ichida obro'li, hurmatli inson bo'lishingizga mana shu fazilatlar, xuddi shu xislat me'yorda yurishingiz yordam beradi. Va yana bir narsa, sizni chegarangizni buzadigan narsa bu g'iybat. Hech kimni g'iybat qilmang. Kimgadir, kimnidir g'iybat qilganingizda bo'ldi, chegarangiz buziladi, o'sha yerda pastga tushishni boshlaysiz siz. Xullas, bugungi mavzu sevgi muhabbat haqida. Nimaga bo'lishidan qat'iy nazar, mansabga bo'ladimi, bir narsaga bo'ladimi, tillaga bo'ladimi, buyumga bo'ladimi, uy joyga bo'ladimi, ijtimoiy tarmoqlarga bo'ladimi, bir insonga, erkakka yoki ayolga, farzandga bo'ladimi, umuman bir kasbga bo'ladimi, nimaga bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha sevgi muhabbat Allohga bo'lgan muhabbatdan oshib ketsa bo'ldi, biz xorlik darajasiga tushar ekanmiz. Va albatta shu narsalar yuzasidan, shu sevgi ustida sinalar ekanmiz, azob chekar ekanmiz va Alloh taolo bizdan ayirib qo'yar ekan. Shu narsa bor haqiqat. Mana shunga ixlos qiling va yaxshi ko'ring, lekin qattiq Allohga darajasidan-da yaxshi ko'rib qolmang. Masalan, men turmush o'rtog'imni juda ham qattiq yaxshi ko'rganman va hattoki namoz o'qiganlarida, o'sha unda men namoz o'qimasdim, Alloh tanimasdim, rashq qilardim. Ya'ni menga e'tibor bering, men bilan gaplashib o'tiring.
Qur'on o'qisalar, keling birga gaplashib o'tiraylik, birga kino ko'raylik derdim. Xullas, endi bilyapmanki, buni nimaga bu kunlar, hali buni oldingi videolarimda gapirib bergan voqealarim nima uchun bo'lganini mana endi analiz qilib sizlarga aytib beryapman. Nima uchun bo'lgani? Shuning uchun bo'larkan aslida. Hali shu ishlarni qilyaptimi, hozir shuni yaxshi ko'ryaptimi, nimagadir qiziqyaptimi, mandan ko'proq o'sha ishni bajarishga ishtiyoq qilyaptimi? Alloh yo'lida ehson qilishimiz kerak ekan. O'sha vaqtini, o'sha turmush o'rtog'imizni bizga ajratmagan vaqtini o'sha boshqa narsaga ajratyapti-ku. O'sha aslida u bizni haqqimiz-ku, to'g'rimi? Hamma ayollar o'zini haqqini talab qilar ekan-da, o'zini haqqini talab qilishni yaxshi ko'rar ekan, haqqini yaxshi bilar ekan. Shuning uchun mana shu haqqimiz Alloh biladi, bu bizni haqqimizligini ko'rib turibdi-ku, to'g'rimi? Lekin mana shu haqqimizni Alloh yo'lida ehson qilsak, mayli man roziman, mayli Alloh uchun deb o'shanga indamay qo'yib yuborsak, mana shu sevgi haqiqiy Alloh uchun atalgan Alloh yo'lidagi sevgi bo'lar ekan. Muhabbat istaymiz va negaki aynan muhabbatdan yaralganmiz, o'sha qabrg'adan yaralganmiz, o'sha yerda aynan yurakka yaqin joydan yaralganimiz uchun. Shuning uchun biz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak mana shu tuyg'uda Allohga shak keltirib qo'yishlikdan. Ya'ni Allohga shak keltirish nima? Masalan, Allohdan ustun boshqa birovni qattiq yaxshi ko'rib qolib, jonimni ham berishga tayyorman. Ya'ni o'sha sevgilimiz uchun hamma narsaga tayyor bo'lishimiz, hamma narsa to'g'ri. Islomda payg'ambarimiz buyurganlar, erkak kishini Allohdan keyin sajda qilishga loyiq inson bo'lishligini. Man bu boshqa narsa, bu itoat masalasida aytilgan so'zlar. Har xil musiqalar, qo'shiqlar eshitamiz, his tuyg'ularga boy qo'shiqlar. Bu qo'shiqlarni eshitganimizda yana ham muhabbatimiz jo'sh uradi, yana ham sevgimiz, his tuyg'ularimiz oshib, sevgimizni ko'proq darajasi oshadi. Mana shunday paytlarda ehtiyot bo'lishimiz kerak, ya'ni Allohni unutib insonni Alloh darajasidagi sevgiga olib chiqib qo'yishdi. Shoirlar yozgan she'rlar, musiqalar qanchalik sevgini madh etmasin, muhabbatni madh etmasin, ya'ni biz yaxshi ko'rishimiz kerak, vaqtinchalik mana shu yo'lda, oldingi videolarimda aytgandek, mana shu Allohga yetaklaydigan yo'lda bir-birimiz bilan munosabatimiz yaxshi bo'lishi uchun, yaxshi kelishi, bir-birimizni tushunishimiz uchun kerak bo'ladigan sevgi. Ya'ni o'ta balanddagi sevgi emas, me'yordagi sevgi. Allohga bo'lgan sevgi mana bu yerda bo'lsa, boshimizdan osmonda, mana bu yerdagi insonga bo'lgan sevgi bo'lishi kerak. Va mol-mulk dunyoga bo'lgan sevgi mana bu yerda bo'lishi kerak. Bu mani fikrim. Kimki bu fikrga qo'shilmasa yoki qarshi bo'lsa, albatta bu sizlarning fikringlar. Men o'zim fikrimni gapiryapman va bunga haqqim bor. Masalan, men o'zim ko'p aytganman, siz meni yaxshi ko'rmaysiz, yaxshi ko'rganingizda uqilardingiz deb shartla qo'yganman turmush o'rtog'imga va juda ham ko'p isbotlashga harakat qilganlar. Keyinchalik yana ham Alloh tanib yaxshiroq bilganlardan keyin isbotlamay qo'yganlar. Shartmas isbotlashim deganlar. Hozir o'zim anglayapmanki, sevgidan isbot talab qilish bu nima deydi? O'sha Allohga shirk keltirishga yaqinroq. Mana shu isbot paydo bo'lganida aynan shart yuzaga keladi. Ya'ni nimadir shart qo'yilishi o'rtaga keladi. Nimanidir sharti orqali yaxshi ko'riladi. Masalan, sen shuni qilsang, men buni qilaman, seni yaxshi ko'raman, yoki sen bunday qilsang, men seni yaxshi ko'raman. Agar bunday qilmasang, men yaxshi ko'rmayman. Narsami o'rtaga qo'shiladi, boshqa narsa, masalan, buni orasida Alloh harom qilgan ishlar bo'lishi mumkin, zino bo'lishi mumkin, boshqa agar to'yi bo'lmagan qiz yigitlar bo'lishi mumkin, yigit aytishi mumkin.
mani yaxshi ko'rsang rozi bo'lgin deyishi mumkin, yoki qiz aytishi mumkin mani yaxshi ko'rsangiz shu sovg'ani olib berasiz deyishi mumkin. Va o'shanday paytlarda Allohni so'zini eslash kerak. Birinchi Alloh yaxshi ko'ramiz-ku. Demak, Alloh harom qildimi bu ishlarni? Harom qildimi biz Alloh aytganini qilamiz. Chunki Alloh yaxshi ko'ramiz biz ko'proq. Yo'q, men qilmayman bunaqa ishlar. Yo'q, men rozi bo'lmayman. Alloh nima dedi? Allohning kalomini eslatishimiz kerak shu yerda. Va mana shu yerda biz ko'proq Allohni yaxshi ko'ramizmi yo'q u yaratgan qulini, u yaratgan bandasini yaxshi ko'ramizmi? Mana shuni eslashimiz kerak. Bugungi videoyim sevgi muhabbat haqida bo'lgani uchun bu haqida gapirdim. Bundan keyin itoat haqida gapiraman. Biz ayollarimizni qanchalik itoatli bo'lishimiz ayni davrda juda ham muhim ekanligini, chunki menga kelgan ko'plab savollar yuzasidan aynan shu mavzuni tayyorlashni istadim. Video so'ngida shu xatlarni qoldiraman, o'qib beraman ayollardan kelgan xatlarni. Demak, keyingi mavzular Allohga bo'lgan sevgi va shaytoniy sevgilar, ya'ni mana bunday belgili sevgilar. Bu belgini ko'pchilik ayollar bilmaydi. Bu haqida ham gapirib o'taman. Qolaversa, itoat mavzusi. Juda ham muhim video bo'ladi, kutib qolinglar.